Kameraman TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari, mana bugungi videomizda mana bu yerni shpetovka qilishni ko'rib o'tamiz. 2-3 xil yo'llari bor, oson yo'llarini ko'rsatib o'taman, harakat qilaman. Va sizlarga sog'lik salomatlik tilaymiz. Kanalimizda qoling, obuna bo'lishni unutmang. Va sog'lik salomatlik. Bo'lmasa biz boshlab ko'rsak. Va do'stlar, mana bugungi videomizda mana shuni ichki turka qilishni devorni taqdim etamiz. Mana bunday ko'rinishdagi devor. Do'stlar, bu oldin terilgan devor bo'lib, shuning uchun biz aytganda mana ichki turka qilishni boshlaymiz va mana bu yangi devorni o'zimiz terdik mana. Ana shu usulda ishni tersak juda ham sifati yaxshi bo'ladi va ushlash jarayoni juda yaxshi bo'ladi. Bunga setka kerak emas do'stlar. Setka shart emas. Bu devorimiz lekin oldin terilgan devor bo'lgan. Bu shuning uchun buni yana mustahkamlash uchun qo'shimcha mana setkalarni dabavka qilamiz do'stlar mana. Hozir setkani qanday qotirish yo'llarini ko'rsataman, oson variantlarini. Bizaga mana juda ham oddiy bo'lgan mana bu nafangi mana tugul samolyotlardan foydalanamiz. Mana ham oson bo'lishi uchun mana bunday tunikalarni qirqib, o'rtasini teshib mana bunday ishlovga qilib olganman, oson bo'lishi uchun. Va hozir ko'rsataman qanday qotirish. Mayak qo'yishdan ham ko'rib o'tamiz do'stlar mana. Oddiy mana bunday varianti. Buni menga mana qotiramiz, keyin setkaga hozir buni ham ko'rib o'tamiz do'stlar. Bizdan uzoqlashmang, juda foydali bo'ladi degan umiddaman. Boshladik do'stlar. Now we're partying like never before.